Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan kreda ishlab chiqarilgan qora nog, ya'ni burundagi qora har xil yog'lar, kirlar yig'ilib qolganlarni teshuvchada bor narsalarni olib tashlash haqida video olyapman. Va bu qo'limda ko'rib turgan narsa Koreyada ishlab chiqarilgan va narxi 6 dollarga to'g'ri keladi. Bir pochkada mana shu ko'rib turganingizdan 3 dona bo'ladi va bu 3 marta ishlatishga yetadi. Ya'ni hozir butun ko'rib turganingiz uzunchoq narsa 1 martalik va 1 marta burningizga qo'yib, keyin olib tashlaysiz va qayta yaroqsiz bo'ladi. 1 martangni ishlatib tashlab yuborasiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek bu 1 2 3 tadan iborat va birinchisi 15 minutcha, keyingisi 10 minut, keyingisi 5 minut qilib buringa qo'yiladi va bu qo'yilgan vaqtda bilasizmi, men sotib olayotgan vaqtimda juda ham ko'p so'rab surishtirib qarab ko'rdim. Aynan qarishlan juda ham ko'p burun uchun mana shundan ko'p olib foydalanishar ekan va men o'yladimki, sotib olishdan oldin bu qanaqadir bir yopishqoq narsa va burnimga yopishtirib kutib turaman 20 minutcha. Keyin bir tortsam o'sha yog'larni olib chiqib ketadi deb o'yladim, lekin hech qanaqa narsa bo'lib chiqmadi. Mana hozir pochkani ochib ko'rsatyapman. Oddiy mana shunaqa maska shaklidagi bir mato chiqdi. Как maskani matosi. Men oldin hozir ham masalan yuzimga elastiklik berish uchun qo'yadigan yoki oziq berish uchun qo'yadigan maskalar bilan bir xil maska chiqdi, ya'ni kutmagan narsam bo'ldi. Lekin ko'ramiz, keyingilarini ko'rganimda, ya'ni keyin o'yladimki, balkim biron bir yaxshi xususiyati bordir deb o'yladim va birini burnimga yopishtirdim, keyin ikkisini ochdim, burnimga yopishtirdim va uchini ochdim, burnimga yopishtirdim. Yopishtirib kutdim, 20 daqiqa o'tdi. Men buni o'zi aslida 30-35 daqiqa qo'yish kerak, lekin men 20 minut o'z ichim siqilib boshladim va birdan buni olib tashlashga qaror qildim, olib tashladim. Nima bo'ldi ekan deb o'zi qiziqyapman, qarayapman, qarasam hech qanaqa yog'ni ham olib chiqmabdi, boshqa ham qilmabdi-ku, lekin uni yumshatish mana shunaqa xususiyati bor ekan, yumshatar ekan. Yumshatgandan keyin siz uni yo biron bir diska bilan, ya'ni paxtacha, qattiq paxtacha bilan yoki bo'lmasam maxsus mana shu qoridonlarni, ugrilarni chiqaradigan temirchalar bilan o'sha bilan salgina qattiqro bostirib, bunday terini bir anaqa qilsangiz, ustidan yurg'izsangiz, o'shalarni shilib, ya'ni chiqarib borar ekan. Ya'ni o'sha yog'larni qanaqadir bir parafin olib ko'rgan bo'lsangiz, juda ham yaxshi bilasiz. Xuddi shunaqa qilib eritib berar ekan, siz esa uni artib olib yoki bo'lmasam o'sha temirchi yordamida sekinroq, ya'ni biroz botirgan holda ehtiyotlik bilan yog'larni olib tashlar ekansiz. Lekin aslida men kutgan natijani bermagan bo'lsa-da, o'ylaymanki, agar haqiqatdan bir 30 daqiqa kutsa, haqiqatdan ancha-muncha yumshatib beradi deb o'yladim, chunki o'sha 20 daqiqada ancha yumshatib bergan edi. O'shaning uchun men masalan burnimni choldan ham ishlatganman, maska haqiqatdan chiqaradimi yo'qmi deb ularda hech bir ta'sir ko'rmagandim. O'shaning uchun o'ylaymanki, bu biroz bo'lsa-da ularga nisbatan yaxshiroq narsa ekan va eng muhimi bu bemalol O'zbekistondan ham topsa bo'ladigan mahsulotlardan biri ekan. O'shaning uchun video qilishga qaror qildim. Agar sizning yuz yog'li bo'lsa va burunlaringizda har xil qora nuqtachalar bo'ladigan bo'lsa, aynan mana shundan olib birinchisini yopishtirib 15 minut kutasiz, keyingisini yopishtirib 10 minut kutasiz, undan keyingisini ham yopishtirib 10 minutcha kutasiz. Shunda 30-35 daqiqa bo'ladi va aynan 35 daqiqa yoki 30 daqiqadan keyin olib tashlaganingizdan keyin disk yordamida yaxshilab qattiqroq artib olasiz yoki temirchi yordamida tozalab olishingizni tavsiya qilaman. O'shandagina haqiqatdan ham yuzingizdagi qora nuqta va har xil yog'li narsalar ketadi va undan tashqari burningizda va yanoq qismlaringiz ham, yanoq qismingizni ham biroz joyini yopadi, chunki maska yanoq qismlaringizni ham namlantirib, ham oziqlantirib, ham tozalaydigan juda ham ajoyib bir narsa ekan. Olib ishlatib ko'ring. Yanada savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariy qoldirishingiz yoki Instagram kanalimga murojaat qilishingiz mumkin. Videoyimni ko'rganingiz, vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' va salomat bo'ling.